Kimdir aytadi, biz-ku barvaqt turib ishga boramiz, bularning ro'zasi qanaqa ro'za bo'ladi? Ro'za tutib yarim kun yotadi deydi. Birodar, siz o'shalardan o'rganing. Shunday ro'za tutishni. Yarim kun yotadi, bir kun yotadi birodar. Ular ro'za tutyapti ular. Allohning farzini ado etyapti. Siz quvoning. Sizdan ko'ra ularning darajalari baland. Chunki nega? Alloh farz qilgan ro'zani ular tutib qo'yibdi bular. Bu ro'za tutadi, namoz o'qimaydi deydi. Birodar, sizchi? Siz namoz ham o'qimaysiz, ro'za ham tutmaysiz. Sizdan darajasi baland. Buni Alloh taoloning o'zi fazl bersin. Har qanaqangiz savollar siz yoki noto'g'ri o'ylovlarga bormang. Bugun imkoniyatingiz yetsa ro'zani tuting, namozni o'qing, taqvo qiling, yaxshilikda yildan bo'ling. Alloh taolo sizni peshqadamlardan qilsin. Tarovehga qatnashing. Alloh taolo sizga yaxshilik bersin. Chunki Alloh taoloning kalomi Qur'on. Biling, bir joyga manfaat beradi u. Alloh taolo Qur'onni shifo dedi. Buni eshityapmiz. Shifo. Qayerga shifo? Quloqimizga shifodir, ko'zimizga shifodir. Tik turyapmiz. Alloh buni fazl o'laroq yaratdi. Alloh taolo bandaga foydasiz bo'lganda namozni, ro'zani, zakotni, ibodatni, taqvoni Alloh taolo bizga buyurmasdi.